Sürpriz? Sürpriz degani nimasi? Bugun Germaniya brendidan SC1 parachisitel modelini obzor va raspakovka qilamiz. Ay, tinchimagan odamlar, ey. Nimalarni o'ylab chiqarishadi-ya? Bu brend 2 yil kafolat va servis xizmatiga ega. Bu narsa bilan sizlar bemalol gaz plita, kafel, даже pollani ham artsanglar bo'ladi. Buni ishlatish juda ham oson. Suv quyib olasizlar, o'zini idishi bor, shunaqa rozetkaga tiqib, 5 minut kutganingizda uje qiziydi, suv qaynaydi, bossanglar pari chiqadi. Buni plyus taraflaridan bittasi qo'limiz yetmaydigan недоступный joylardan ham shunaqa kirlarni ketkizib chiqarib beradi. Bitta lattada artib olsanglar oxirida bo'ldi. Ko'rib turganingizdek mana top-toza bo'ldi. Buni ochgandan keyin hamma joy tozalangim kelib ketdi. Gaz plitamni ham tozalab oldim. Eng zo'r tomon hech qanaqa sredstvani keragi yo'q. Suvni o'zida shunaqa zo'r toza qilib tashlaydi. Buni yana shunaqa nasatkasi bor. Ustiga latta kedirib qo'yganman. Ichida shotkali o'zini lattasi bor, shunaqa fermerniy. Shunaqa qilib artib olsanglar bo'ladi, xohlasanglar. Mana kafeliklarni ham artib olasizlar. Bunda 3-nasatkasi mana shunaqa. Bunda polla ham artib bo'ladi. Bu yangi bo'lgani uchun men sizlarga kafellarni artib ko'rsatib beraman. Sizlarda devor emas, sizlarga demoqchi edim. Syomkaga olish ham oson emas, azvuchka qilish ham oson emas. Shunaqa adashib ketiladi. Lekin shunga qaramasdan sizlarga shunday oddiy tovar reklama qilgandan ko'ra mana shunaqa syomkalar qilib, obzorlar qilsam yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Nima deb o'ylaysizlar? Sizlarga ham yoqadimi? Fikringizni yozib qoldiringlar. Va obuna bo'lib qo'yinglar, chunki obuna bo'lganlarga dastlabki ekan. Okey. Shampun konditsioner bilan yaltillab ketdi. Ana sürpriz, mana sürpriz. Ana kir yuvadigan mashina-yu, mana televizor.